Endiki mavzumuz konusning davomi, ya'ni kesik konusu hisoblanadi. Buni ham aytganmiz. Biz kesik piramida aytganmiz, xuddi o'sha kesik konusu ham bor. Ya'ni kesik konus deb nimaga aytadi? Mana konus berilgan bo'lsa, konusning asosiga parallel tekislik bilan kesib tashlasak. Mana parallel tekislik bilan kesib tashlasak, u holda qanday bo'ladi? Bu holda bizga berilgan katta konusni o'zini oladigan bo'lsak, xo'p, ana yuqoridagi qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, xuddi shunga o'xshash kichkina konus hosil bo'ladi. Endi bu konusning asosining radiusi, bu konusning balandligi, bu esa kesim radiusi deb qo'yiladi. Konusning balandligi h, asosining radiusi r, mana konusning yasovchisi bo'lsa, bu ham xuddi shunday. Mana kichkina erishtirib, mana esa balandlik h bo'lib qoladi. Endi ikkita konus bir-biriga o'xshaydi. Bir-biriga o'xshagandan keyin birinchi hosil bo'ladigan tushuncha mos tomonlar nisbati teng bo'lishi kerak. Radiuslar nisbati unga mos keluvchi balandliklar nisbatiga yoki yasovchilar nisbatiga teng bo'lishi kerak. Endi buni asosini yuzini olsak, S asos teng bo'lishi kerak. S asos ishtirok buni asos yuziga nisbati. Unga mos keluvchi radiuslarning kvadrat nisbati yoki balandliklarning ham kvadrat nisbatiga to'g'ri kelishi kerak. Endi buni hajmini B deb olsak, buni hajmini 5 taraf oladigan bo'lsak, bu holatda qanday bo'ladi? Hajmlar nisbati B ning 5 tarafga nisbati unga mos keluvchi o'lchamning kublari nisbatida bo'ladi. H tarafning kubi nisbatida. Mana ikkita konus bir-biriga o'xshaganligi uchun mos tomonlar nisbati teng bo'ladi. Endi buni tushungan bo'lsak, bizga kerakli kesik konus, ya'ni kesik konus deb nima qilamiz biz? Konusni kesib tashlaganimizdan keyin mana ustidagi bo'lakchasini olib tashlaymiz. Ustidagi bo'lakchasini olib tashlasak, u holda qanday bo'ladi? Yuqorida kichkina bitta aylana hosil bo'lib qoladi. Xuddi shunday pastda kattagina shakl hosil bo'ladi. Endi tutashtirsak, mana bu ko'rinishdagi shakl hosil bo'lib qoldi. Mana bu hosil bo'lgan shakl bizga kesik konus deyiladi. Kesik konusning bu yasovchisi bo'ladi. Mana bu asosni markazi desak ona. Yoqqacha bo'lgan masofa esa radius desa, yoqqacha bo'lgan masofa oshkiriq desak, bu kichkina radius bo'ladi. Va buni tutashtirsak, bu konusning o'qi yoki bo'lmasa balandligi ham deb ketishimiz mumkin. 90 gradusga tushdi. Endi bu qismni olib chiqadigan bo'lsak, bizga mana to'g'ri burchakli trapeziya bo'lib qolar ekan mana. Balandlik, radius, yasovchi, kichkina radius. Mana bu yerda alfa va beta bor. Alfa va beta nima hisoblanadi? Yasovchi va asos tekisligi orasidagi burchak bo'ladi. Mana alfa bo'ldi, mana bu beta bo'ldi. Yasovchi va asos tekisligi orasidagi burchaklar bo'ladi. Endi buni tushungan bo'lsak, kesik konusning ham tekislik bilan kesimi bor. Ya'ni tekislik bilan kesimi degani nima tushunamiz? Tekislik bilan kesimi deganda, mana asosining mos vatari orqali kesib olamiz. Mana kesim hosil bo'ldi. Bu kesim uning tekislik bilan kesimi bo'ladi. Tekislik bilan kesimi teng yo'li trapeziyadan iborat bo'lib qoladi. Yasovchi, bu vatar. Bunga mos keluvchi vatar ishtirok. Endi bu esa o'sha teng yo'l trapeziyaning balandligi bo'ladi. Bu balandlik boshqa narsa. Ya'ni konusning o'zining balandligi emas. Mana bu balandlik kesimning balandligi bo'ladi. Unda yuzi nimaga teng? S kesim yuzi teng chiqadi. Vatar plus vatar ishtirok taqsim 2 ko'paygan h ga teng chiqadi. Bu trapeziyaning yuzini topish bilan cheklanib qoldik. Ana endi buni tushungan bo'lsak, keyingisi agar kesimimiz konusning markazidan o'tsa, ya'ni kesik konusning markazidan o'tsa, bu kesim uning o'q kesimi deyiladi.
markazda esa ok kesim hisoblanadi. Bu yoqqa chiqaramiz. Bular yasovchi bo'lib qoladi mana. Bu kichkina ras bilan mana teng yo'li trapeziya bo'lib qoldi. Endi teng yo'li trapeziya bo'lsa, bilamiz, mana trapeziyaning diagonali bo'lib qoladi mana. Bu ok kesimida diagonal hisoblanadi. Va bu yerda alfa burchak, mana bu yerda alfa shtrix burchak bor. Bu degani nima degani? Bu degani ok kesimning diagonali va asos tekislik orasidagi burchak, diagonali va yasovchi orasidagi burchak hisoblanadi. Endi buni tushungan bo'lsak, bizga nima kerak? Ok kesimini yuzi kerak. Ok kesimini yuzi qanday bo'ladi? Trapeziyani yuziga o'xshab asoslar yig'indisini yarmi va balandni ko'paytmas qiladigan bo'lsak, r plus r ko'paygan h ga teng. Bu ok kesimining yuzi bo'ladi. Endi buni tushungan bo'lsak, konusning yon sirtining yoyilmasi bor. Konusning yon sirtining yoyilmasi degani nima qilamiz? Berilgan konusimizni buni kesamizda yoyamiz. Yoysak, xuddi boya konusni yoyganday, mana bitta yasovchi tushadi. Bu asosning uzunligi bo'lib qoladi. Desa yuqori asosning uzunligi bo'lib qoladi. Yasovchi bu 2pi r 2pi kichkina. Mana bu esa yon sirtining yoyilmasi hisoblanib qoldi. Endi nima kerak? Endi yozamiz mana. Konusning asos yuzi pi r kvadratga teng. S asos shtrix pi kichkina r kvadratga teng. Chunki ikkita asos bo'ladi. Konusning yon sirtining yuzi katta konusning yuzidan mana yuqoridagini ayirib tashlash holatga o'xshaydi-da. Bu qanday bo'ladi? Bu pi l ko'paygan r plus r ga teng. To'la sirti nimaga teng bo'ladi? To'la sirti hop s asos plus s asos shtrix plus s yonga teng bo'ladi. Bu to'la sirti. Ana endi hajmi nimaga teng bo'ladi? Xuddi hajmimiz o'rtoqlar kesik piramida hajmidagi formulaga qo'ysak, pi ko'paygan h xavfida r kvadrat plus r ko'paygan r ga teng bo'ladi. Ya'ni mana kesik piramida hajmini topish formulasini o'tdik mana. 1/3 h ko'paygan s asos plus s asos shtrix plus iltizosda s asos ko'paygan s asos shtrix degan formula ko'rib o'tdik. O'shanga kelib qo'yamiz. Pi r kvadrat qo'ysak, pi xavfdan tashqariga chiqib, mana holatga kelib qoladi. Mana bu kesik konus uchun ishlatiladigan formulalar.